Menga shu chaqqongina bir ozodagina qiz kerak. Undan tashqarichi, qizimiz oliy ma'lumotli ham bo'lishi kerak. Pich, shaftoli. Pich, shaftoli. Keyin kelinimiz pazanda bo'lsa. Lekin sog'lom ham bo'lishi kerak a. Yanachi, bolaga qarashni ham bilish kerak. Xotiram beli, bu Honor X9C. Qaranglar, hech nima qilmaydi. Honor X9C zarbalarga zo'r chidab beradigan, suv o'tkazmaydigan va qirilishlardan himoya qilingan telefon. 360 gradusli himoyasi bor, zamonaviy ko'rinishga ega va vujudga kelishi mumkin bo'lgan har qanday vaziyatga bardosh bera oladi. Qoyili, qizinglar shuncha narsani bilar ekan a? Ha, bizga shuncha talabinglar bor ekan. O'g'linglar nima ish qiladi o'zi? O'g'limiz hozircha ishsiz, bekorchi. Bekorchi o'g'li bilan vaqtimizni oladi, dab bo'llaring. Uyalmasan. Voy, ber bola.